Taxor viloyatining Xo'jag'or va Dashtaqal'a tumanlari o'rtalaridagi sarak va yo'llar ishining sur'at va tez bo'lish istagi. Movaroy Ko'kcha tumanlarining qator yashovchilari Dashtaqal'a va Xo'jag'or tuman o'rtalaridagi 17 kilometr uzuni bo'lgan yo'l ishining sustligi va unib o'smashi va boshqa qiyinchiliklarning tilga olib, tezlikda u tuzalishini estab o'tdilar. Bu sarak 2 yil bo'ladiki, qarordod bo'lingan, hatto shu to'proqlarning ustiga o't ko'gargan. Ki shirkat muncha bekayfiyat va muncha zaifdirki, hatto shuncha qilmaydiki, shu to'proqlarda amg'or qilsa yo opposhlik qilsa, shu mardam mushkulotlarda endi robanliklar ochilsa, yo'llar banddir. Shu yo'lni bandliklari ochilsa-ki, mardam mushkuloti rafa bo'lsa, shu masirdan rohatlik bilan ketsa. Saraklar mana shunday xarobdir. Zamistonlik bo'lsa loy, tobiston mana shunday to'proqdik, bexi vaziyat shunday xarob. Mana mototsiklga biz bazob kelamiz shaharga tomon. Ayni holda boshqa bir ancha yo'l o'tuvchilar va hamda Xo'jag'or tumanining yashovchilari ham qarordodi shirkat boshliqlaridan istaydilar to o'z ishlariga sur'at berib, uning tezlikda tuzasunlar. Shu mantiqan sarak poy xarob. Mana shu yergacha keldik. Muhtaram panchar berilib, mana yana muhtaram garim kelib, oxira xarob berilgan sherga turibdik. Mana shu issiqqa, mana shu nimaga. Bizni xohishimiz shuki, davlatimiz bu obod va nimaligi barobar, amniyat tamom hisob barobar shuncha bosh saraklarga bir xizmat qilsa-ki, oxira shu saraklar obod bo'lsa. Biz Vazorat foydoma yo riyosat foydoma viloyat Taxor ki marbut sarak shularga bo'ladi. Istaymizki, boyat bu sarakda har choziltar bu shirkat ustiga fushor olib kelinsa-ki, shirkat ishlansa. Ki mardumga mushkuli mardum rafa bo'lsa. Hatto mardum bu sarakdan vaqa-baqa o'tuvga mushkuloti bor. Na tanho ki raguzar va 6 ulusvolik bu ulusvolikdan bu masirdan ubur-murur qiladi. Bu haqda Taxor viloyatining omma favoid riyosati boshliqlari mazkur yo'l ishining 40% ilgari ketganidan xabar berib va u ishlarning mundan ko'proq sur'at berishining ham tilga olib o'tdi. 10 kilometr sarakas به طور اساسی جور میشه با شرکت بلدیتک قرارداد شده از طرف وزارت فایده عامه. این پروژه پارسال زمستان شروع شده بود. زمستان زیاد کار نشد ولی امسال سال 1405 کارایش تقریبا 7 کیلومتر اینا دقیقه آماده کردن که همین هفته این دقیقشان شروع میشه. Aytilishicha, ushbu sarakning uzuni 17 kilometr bo'lib, o'tgan hukumat paytida omma favoid vazorati tomonidan bir xususiy shirkat bilan qarordod bo'lingan edi-yu, biroq keyingi tahavvulot va o'zgarishlar sabab uning ishi to'xtab, chala qolgan edi. Ma'lumotlarga ko'ra, hozir u ishi yana ham o'sha shirkat bilan qarordod bo'lingandir.